Markaziy Osiyo qadimgi sivilizatsiya beshiklaridan biri. Geografik, geopolitik jihatdan o'ta qimmatli. Yagona diniy madaniy qadriyatlarga ega 70 milliondan ortiq inson yashovchi hudud. Markaziy Osiyo davlatlari tarixan yagona hududga taalluqli. Tub aholi, umumiy tarix, o'xshash madaniyat, odatlar va yagona dinga ega. Ammo hamma narsaning teskari tarafi ham bor. Markaziy Osiyoning zamonaviy tarixi urushlar, fitnalar, inqiloblar, qo'shnilar aro ziddiyatlar, millatlar aro urush va respublikalar ichidagi notinchliklardan xoli emas. Bu videoda biz bu mamlakatlar jahon tarixida qanchalik o'z o'rnini topolgani, o'z rivojlanish yo'li va o'z hududida barqarorlikni yarata olganmi yo'qmi, shular haqida hikoya qilamiz. Sayohatimizni Tojikistondan boshlaymiz. Hududdagi fors tilida so'zlashuvchi yagona boy tarix va madaniyatga ega davlat. Bu mamlakat bilan bog'liq eng muhim hodisa hududni larzaga solgan mustaqillikning ilk yillarida yuz bergan 5 yil cho'zilgan fuqarolar urushi. U 1992-97 yillarda bo'lib o'tgan. Hukumat muxolif demokratlarga qarshi turgan. Urush 150 ming kishini hayotdan olib ketdi va hudud uchun ilk jiddiy sinov bo'ldi. Milliondan ortiq grajdan mamlakatni tark etishga majbur bo'ldi. Bugun Tojikiston yirik elektroenergiya eksportchisi. Gidroenergetik zaxiralar hajmi bo'yicha davlat dunyoda 8-chi o'rinda turadi. Mamlakat Rog'un GES qurilishiga katta umid bog'lagan. Uni milliy g'oya darajasiga ko'tarib, bu loyiha o'z grajdanlarining hayotini birmuncha yaxshilaydi degan fikrda. Qirg'iziston o'z tabiati bilan Shvetsariya Alplariga ham dam bera oladigan davlat. Uni tinimsiz inqiloblar va hukumat almashinuvlari sabab ozodlik oroli deb atashadi. Bu tajriba grajdanlarning o'z siyosiy huquqlari uchun kurashlari, tez-tez yuz beradigan inqiloblar doim ham davlatning rivojiga xizmat qilmasligiga yaqqol misol. Kursning tez-tez o'zgarishi, hukumat tomonidan amalga oshiriladigan reformalar yakuniga yetib bormay, boshqalarga almashib ketadi. Bundan faqat xalq jabr ko'radi. Bularga qo'shimcha davlat O'zbekiston va Tojikiston bilan hududiy va suvga bog'liq ziddiyatlarga ega. Aholi Xitoyning iqtisodiy mustamlakasi bo'lishdan qo'rqadi. Davlat tashqi qarzlarining yarmi, sal kam 2 milliard dollarni aynan Xitoy bergan. Xalq doim ham ulkan qo'shnisining himmatidan xursand emas. Xalq qaramlik, bosib olinishi yoki suverenitetni yo'qotishdan cho'chiydi. SSSR qulagach Qirg'izistonda kam narsa o'zgardi. Hokimiyat hanuz guruhlar o'rtasida taqsimlanadi. Korrupsiya hech qayoqqa yo'qolmadi. Past hayot darajasi haligacha saqlanib qolmoqda. Turkmaniston mustaqillikni qo'lga kiritgach, davlat uni hech kim bilan bo'lishgisi kelmadi va balki shu sabab Ashxobod hech qanday integratsion birlashma yoki harbiy siyosiy bloklarga qo'shilmaydi. U tashqi dunyodan butkul ixotalangan va bo'layotgan voqealarga umuman aralashmaydi. Mamlakatning neytralligi ulkan gaz zaxirasi hisobiga ushlab turilibdi. Shuningdek, shaxs kulti, grajdanlar erkinligi cheklovi, qashshoqlik, ochlik, oq marmardan qurilgan osmono'par binolar, 2 milliard dollarlik zamonaviy aeroport, super zamonaviy mehmonxonalar va prezidentning oltin suv yuritilgan haykallari bilan o'ziga xos uyg'unlik yaratgan. Barcha og'ziga qarab turadigan Gurbanguli Berdimuhamedov sobiq Sovet Respublikasini katta qafasga aylantirdi. Mamlakatda oziq-ovqat mahsulotlari yetishmaydi. Shu yil bahordan ochlik boshlangan deyishadi. Gaz zaxirasi bo'yicha jahonda 4-chi o'rinda turuvchi 5 million aholiga ega davlatning yashash darajasi boy arab davlatlarinikidan past bo'lmasligi kerak. Ammo gap shundaki, Turkmanistonda korrupsiya mavjud. Gazni esa eksport qilishga joy yo'q. Qo'shni mamlakatlarda ham gaz zaxirasi yetarli. Mamlakatdagi yopiqlik esa xaridorlarni faqat cho'chitadi. Turkmaniston 21 asrning eng qattiq diktaturalaridan biri hukm suradigan qarama-qarshiliklar mamlakati. Turkmaniston aholi jonboshiga mahbuslar soni bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda. Diktaturaning jabrini afsuski faqat qashshoqlashib qolgan xalq tortadi. Qozog'iston umumiy tarixga ega turli xalqlar va din vakillarini birlashtirgan mamlakat. Davlat ko'p vektorli ochiq tashqi siyosat yuritadi. Mustaqillikka erishib, u Rossiya bilan aloqani uzmadi. Xitoyni qo'llab-quvvatladi. Yevropa va AQSh bilan munosabatlar o'rnatdi. Ammo baribir mamlakatda boy va kambag'allar, poytaxt va chekka hududlar o'rtasida ulkan tafovut mavjud. Qozog'iston hududdagi yirik iqtisodga ega rivojlangan davlat. Uning ulkan hududi katta tabiiy zaxiralarga boy.
Xususan neft. Dunyoda neft zaxirasi bo'yicha 12-o'rinda. Neft sohasiga sarmoyalar juda faol jalb qilinadi. Go'zal tabiati esa turizmni rivojlantirishga imkon beradi. Ammo yana o'sha korrupsiya, avtoritarlik, kambag'allik Qozog'istonni ham aylanib o'tmagan. Bir muncha past bo'lsa ham, Qozog'iston ancha qulay geoiqtisodiy joyga egaligidan foydalanib, energiya yetkazib berishni diversifikatsiya qilish bo'yicha katta imkoniyatga ega. Shuningdek, u tranzit davlat hisoblanadi. U sharq va g'arb, shimol va janub o'rtasida ko'prik hisoblanadi. O'zbekiston hududning ikkinchi iqtisodi, tabiiy resurslarga boy davlat. Uning Samarqand va Buxoro shaharlari ochiq osmon ostidagi muzeylardir. Birinchi prezident davrida mamlakat qo'shnilar bilan keskin munosabatlarda edi. Qirg'iziston va Tojikiston bilan ziddiyatlar bor edi. Rasmiy Toshkent ba'zan Moskva, ba'zan Vashingtonga yon bosardi. Hokimiyatga Shavkat Mirziyoyev kelishi bilan Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida yangi munosabatlar davri boshlandi. Yangi hukumat qo'shnilar bilan do'stona va yaqin aloqalar o'rnatishga bor e'tiborni qaratdi. Bugun O'zbekiston faol tashqi siyosat olib bormoqda va hududning investitsiyalar uchun ohanrabosiga aylanish uchun harakat qilyapti. Ammo Qozog'istondan farqli O'zbekiston Markaziy Osiyoning o'rtasida siqilib qolgan. Kaspiy dengiziga chiqish yo'q. Xitoy yoki Rossiya bilan chegaradosh emas. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston tabiiy gaz qazib chiqarish bo'yicha dunyoda 11-o'rinda turadi. Paxta yetishtirish va eksporti bo'yicha top 3-talikda. Hududda ikkita davlat yetakchilik o'rnini egallashi mumkin. Qozog'iston ulkan tabiiy zaxiralari va rivojlangan iqtisodi bilan, O'zbekiston esa ko'p sonli aholisi va kuchli harbiy salohiyati bilan. Geosiyosiy nuqtai nazarga ko'ra, bu ikki davlat muhim o'rinlarni egallaydi. Ammo Qozog'iston hech kimga katta aka bo'lishga intilmaydi. Uning maqsadi Markaziy Osiyoda imperialistik hukmronlik emas. U pragmatizmga asoslangan. Hududda millatlar aro ziddiyatlar ham chiqib turadi. Bunga misol 2010-yilda o'zbeklar va qirg'izlar orasidagi, shu yili katta masshtabga chiqqan tojik va qirg'izlar orasidagi ziddiyat va to'qnashuvlar. So'nggi yillarda Markaziy Osiyo tashqi o'yinchilarning diqqatini ko'proq tortmoqda. Bunga sabab qulay geostrategik joylashuv va katta xomashyo zaxiralari. Rossiya, Xitoy, AQSh kabi ulkan davlatlar strategik jihatdan Markaziy Osiyoda to'qnash keldilar. Afsuski, Rossiya Sovet davridan to hanuzgacha hududdagi eng katta arbitr. Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi chegaralar ham Sovet hukumat tomonidan ataylab o'rnatilgan. Hukumat hududda lokal boshqaruvni ko'rishni istagan. Shu sabab hududlar ataylab geografik va etnik jihatdan bahsli holatda bo'lingan va bu sovetlarga o'ziga butkul qaram hududni bemalol boshqarish imkonini bergan. Bo'lib tashla va boshqar strategiyasi to'liq shaklda ishlagan. Ming afsus, haligacha hududdagi biror katta ish katta qo'shnining ijozatsiz amalga oshishi qiyin. Hududning rivojida, Rossiyaning yo'lida kuchga to'layotgan, ulkan kapitali bilan hududni o'ziga qaratishga qodir yirik jiddiy raqib Xitoy paydo bo'ldi. Shu sabab Xitoy Markaziy Osiyo davlatlari tomonidan qizg'in qo'llanmoqda. Ammo bunday saxiy sarmoyalarning to'lovi juda qimmat. Pekin davlatlarni qarz to'riga o'rab, beshafqatlarcha hududning eng katta boyliklaridan birini tortib olmoqda. Tabiiy boyliklarni. AQShga kelsak, u nafaqat boy resurslar ustidan, balki hududda o'z geosiyosiy va harbiy ustunligini o'rnatishga urinib, Markaziy Osiyoni o'zining tarixiy ta'sir hududi deb hisoblovchi Rossiyani xavotirga solyapti. Turkiyani ham unutmaslik kerak. Har birimiz turk seriallarini ko'rishni, turk musiqasini tinglashni juda yoqtiramiz. Ayrimlar hatto fanat darajasida. Bu Turkiyaning yumshoq siyosati to'g'ri yo'nalishda degani. Uning geosiyosiy strategiyasi yangi Usmonli imperiyasini tuzishga asoslangan. Turklar Markaziy Osiyo davlatlari bilan qondosh millat. Shuning uchun Anqara barcha turkiy millatlar birlashishi kerak deb hisoblaydi. Shuning uchun Turkiya nafaqat filmlar oladi. Markaziy Osiyolik talabalar uchun oliy o'quv yurtlariga grantlar, harbiy xizmatchilarga bepul o'qishlarni taqdim etib, hududga katta sarmoyalar kiritmoqda. Shu o'rinda alohida Markaziy Osiyoda yashovchi odamlar haqida aytib o'tish kerak. Aholi hududning eng asosiy boyligi. Ular do'stlik sevar, mehmondo'st, bir-biriga yordam berishga doim tayyor. Davlatlar bilan bir qatorda ularning ham umumiy tarixiy o'tmishi bor. Ular doim birgalikda hech qanday muammosiz, uyg'un va totuv yashagan davrlarni eslashadi.
Markaziy Osiyo davlatlari hukumatlarining eng asosiy vazifasi odamlarning yashash tarzini yaxshilash, hayot darajasini oshirishdir.